Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonga jo'nab ketayotgan avtobuslarimiz прямой O'zbekiston ichiga kiradi, Qo'yliqqa metro Kotelnikidan jo'nab ketyapti. Mana, inshaalloh, ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Mana, четкий, идеальный состояние da avtobuslar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nima deysiz, opa, avtobusga? Yaxshimi? Yigitga obuna bo'lib, ha, 5000dan. Aloqaga chiqishaveradi mana. Chiqishaveradi. Yaxshimi, qulayliklari Juda qulay. yaxshimi, opa? Yaxshi. Tezda keldimi avtobus? Albatta, ha. Ja unaqa uzoq qolib ketmadi, to'g'rimi? Hammasi yaxshi. Rahmat. Bo'l, mana chiqaverasizlar. Xizmatida Nima bo'ladi. deysiz, aka? Toshkentlik aka, yaxshimi, hamma yoq joyidami? Nima deysiz, совет berasizmi shu musofirlarga Moskvada? Kelinglar, shunga chiqinglar. Tezda yetib boringlar. Chiqilaveradi mana, aka ukalar. Instagramga прямой joylab qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Mini обзор qilib qo'yapmiz mana. Зарядчик lar bor, все есть, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Чё кади, братишка? Ҳеҷ ако. Сози, тинчи? О, Где шумо? Тоҷикистон. Tojikiston raftesdan. О, Nima deysiz, совет berasizmi? Tojikistonliklar ham ketsa bo'laveradimi? Ya bo'laveradi. Yoqdimi? Чётки. Yaxshi, a? Tojikistonda. Mana akamiz Andijonda. Nima deysiz, aka? Esdalik bo'lib qoladi, andijonlik aka. Joyidami hamma yoq? Bolalar muomalalari yoqdimi? Bo'ldi, aka, oq yo'l, yaxshi yetib olasizlar. Mana зарядчик lar bor. Все есть. Hozir домой da ochsa yonadi. Chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Mana bu yoqda mana рюкзак qo'ygani sharoitlari ham bor. Metro Kotelnikidan jo'nab ketyapti mana. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yoqda mana televizorlari ham bor. Instagramga hozir сразу joylab qo'yaman mana, ukaxonim. История, ha? Aha. Akkaunt oti nima? Toshkent Moskva taksi desanglar chiqadi прямой. O'zbekiston флаг i bor. Chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Opa, avtobus keldimi? Hali nerishni qilib qolyapsiz kutib, a? Akam ham nima deb tushuntiryapti bir balolar deb mana chiqilaveradi aloqaga. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, лайк, подписка. Mana tashqi holatlarni ham ko'rsatib o'tamiz mana, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Bagajlar абсолютно бесплатный. Kelaverasizlar. 60 kilo, 70 kilo sumka bilan ham kelaverasizlar. Bagajlarga pul olinmaydi. Nima deysiz, tog'a, avtobus? Avtobuslar mana Moskvadan Toshkentga davlat tomonidan qo'yilgan. Kelaveringlar, aka ukalar. Ekranlar ishonchli raqamlarni.